Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar. 11-aprel sanasi tabriklarimiz davom etyapti. Kechki tabriklarimizni Maqsim saroyidan boshladik. Saodat onamizni tug'ilgan kunlari, shaxsiy bayramlar bilan tabriklaymiz barcha farzandlar nomidan. Musofir yurtlardan Xolniyoz akamiz xolinchli salomlarini, go'zal hadiyalarini yetkizib qo'yishlarini iltimos qilganlar. Onajonlarini, otajonlarini xursand qilamiz hamda oilada shirindan shakar farzandlarni, ya'ni onajonimiz nabirajonlarini ham xursand qilamiz. Abdulajon Tojiyev bilan birgalikda. Saodat onamizga uzoq umr tilaymiz, sihat salomatlik tilaymiz. Farzandlarining baxtiga sog' salomat bo'lsinlar, 100 yoshlarga kirsinlar. 100 ga kirganda mana shunda Ixtiyorjon bilan yaqinlar tabrigi kollektivi bilan mana shunda tabriklash barchamizga nasib qilsin. Maqsim saroyida ana shu arig'i nima deb nomlanadi bilmayman-u, ana shu arig' ana shu qishloqqa chiroy, fayz, baraka olib keladi. Aziz do'stlar, hurmatli xonimlar va janoblar, barcha-barchalaringizga alo kayfiyat tilaymiz. Ushbu xonadonga tashrif bergan hamma mehmonlarga xayrli kech tilab, yaqinlar tabrigi ijodkorlari sizlarni xursand qilish uchun oralarida shaxsiy bayramlar nishonlayotgan jannatimiz onamiz Saodat onamizni tabriklash uchun xursand qilish uchun tashrif buyurdi. Imkon bo'lsa, bezovta qilmasak o'zlarini bitta gudros qarsa kela bilan taklif etamiz markazdan. Qarsa kela bilan. Barchalaringizga ayyomingizlar muborak bo'lsin. Oxir Ramazon oyi barchamizga qutlug' barokatli bo'lib kelsin. Iyi Ramazon muborak bo'lsin azizlar. Hammamizga yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Bugun savoblarga boy kun. Savoblarga boy oy. Qancha yaxshilik qilsak, qancha savob olsak, 10 marta, 100 marta, 1000 marta ziyoratimiz bilan albatta shonimizga yoziladi. Bugun ota-onamizni xursand qilamiz deya musofir yurtlardan farzandingiz kimden nomidan keldik? Bilsiz kerak. Nimaga bilmaysiz? Musofir yurtlardan qaysi farzandingiz Xolniyoz akamiz iltimos qilgandilar. Bizani xonadonimizga borib, ayajonimni, dadajonimni bir xursand qilib kelinglar, ro'za-i Ramazon oylarida. Hozir kirishdan oldin ham ular bilan gaplashdik. Adashmasam ularda sal bizdan ko'ra kechiroq ekanmi, og'iz ochayotgan ekanlar. Imkon bo'lsa onajonimni tabriklab qo'ying. Farishtam, jannatim. Otam bilan onam baxtimizga sog' bo'lsinlar. To'rtta farzandni bekam ko'z tarbiya qildilar. Voy yetkizdilar. Hammamizni uyli joyli qilyaptilar. Ota-onam tinimsiz mehnat qildilar. Faqat bolam deb yashadilar. Biror marta obro' mansabga, mol dunyoga intilganlarini ko'rmadim. Bolalarim eng muhimi chiroyli tarbiya ko'rsin, farovon hayotda yashasin deya istaganimizni ko'nglimizga yoqqanini muhayyo qildilar. Onajonim shirin-shirin taomlarni qildilar. Bugun onajonimiz tug'ilgan kunlari. Agar yonlarida bo'lganimda bir dasta gulni ko'tarib borib, onajon tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin deb bag'rimga bosib, ikkita yuzlaridan o'pgan bo'lardim. Jannatim. Har ishimiz omadli, baxtli, barokatli yakunlanadi. O'zga yurtlarda ko'rgan shaharlarni, to'kin dasturxonlarni ko'ryapmiz. Lekin insonni sog'inch azobi qiynaydi. Onamni, otamni sog'inganimda har zamonda telefonlardan suratlarni qidirib qolaman. Bugun ulug' ayyom kunlarida onajonimni tabriklayman. Onajonim hech ham xasta bo'lmasinlar, bemor bo'lmasinlar. Ko'nglimiz obi zamzami, qalbimiz malhami, oilamizni farishtasi onajonimiz sog'-omon bo'lsinlar. Alloh nasib etsin, dadajonimda ayajonimni shuncha yillik qilgan mehnatlarini samarasini ko'rib Makkatullohlarni ziyorat qilib, Baytullohlarni ziyorat qilib kelganlarida hoji ota, hoji ona bo'lgan kunlarda ehson dasturxonlarini yozishlik nasib etsin. Agar hayotimiz davomida gar bilib bilmay xato gunohlar qilgan bo'lsak, dadajonimiz, ayajonimiz biz farzandlarni kechirsinlar. Bugun akajonim Umid akam nomidan, Eldor akam nomidan hamda Shohruhbek ukam nomidan tabriklab qo'ying. Nasib bo'lsa, ukajonim to'ylarida bosh-qosh bo'lsinlar, farzandlarimiz to'ylarida bosh-qosh bo'lsinlar. Alloh nasib etsin, bizaga davlat beraversin, otamni, onamni xursand qilaveraylik. Bugun xursandchilik ayyomlarida onajonimga, farishtamga dunyodagi eng chiroyli guldastalar taqdim etishlik istagimiz bor. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin, deya bir insonni tashrif berishini iltimos qilganlar
Dostu kadırdağın eken, birge usul kurgu eken, bugün günde Katıqurğan tumanını barcha yaxshi kunlarda xizmat qilib kelayotgan o'xshovoz san'atkorimiz, umidli xonandamiz, orzu havasli to'ylarimiz mehmoniga aylanayotgan Abdullajon Tojiyev o'g'lingizning nomidan bugun sizni tabriklash uchun tashrif buyurganlar. Marhamat qilamiz, chiroyli qarshilashingizga chiroyli qo'shiqlarni ijro etib beradilar. Farzandlarimiz Hayatım mazmuni yarilgan kuni Men uchun ayoldan azizroq ayol Qirolicham onamning tug'ilgan kuni Qiyosi tengsizim bir malak onam Muborak yoshingiz muborak onam Saroyim qaroli agar bo'lsa otam Rahmat, salomat bo'lasizlar, tanishoningizga sog' bo'lsin, vaqtingizga sog' bo'lsin ota-onalarimiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Ana endi Tursunboy amaki, farzandlarimiz niyat qilganlar Ro'za-i Ramazon oylarida xonadonimizga baxt, omad, baraka keltirsin, har xil xavf-xatarlardan yiroq bo'lsin xonadonimiz deya insonni iymonini mustahkam qilguvchi, insonga beminnat do'st bo'lguvchi, insonni qadrini ulug'lovchi Qur'on Karim kitoblar, tasbihlar, joynamozlar padarimizning ko'rimiga taqdim etinglar, bizani nomimizlandirlar. Marhamat, chiroyli qarsagilar sadosi ostida Qur'on Karim kitoblar, tasbihlar, joynamozlar, Zamzam suvlari. Marhamat, birgalikda topshirib qo'yamiz. Mana ikkinchi sovg'amizni otajonimizga topshirib qo'yamiz. Farzandlar nomidan. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman Dunyoda eng tabarruk inson Dada sizni yaxshi ko'raman Marhamat o'rsizlar ko'zlarim yopay Qarsaylar o'tirsin qarsaylar bayram bilan muborak bo'lsin Keling bir bor bag'rimga bosing Dada sizni yaxshi ko'raman Qadringizni bilmaganim bor Aytganingiz qilmaganim bor Kechirimlar so'rayman takror Dada sizni yaxshi ko'raman Jon dadama mehribon dada Do'stlarda mehri bor dada Kamtargina xoksor odam Umringiz uzoq bo'lsin, qarsak olib qo'yamiz ota-onalarimizga.
ayyomingdan muborak bo'lsin. Xonadonlaringizni yaxshi kunlar tark etmasin. Ana endi xonadonimizda dadajonimni, ayajonimni eng suyukli insonlari bu nabirajonlari. Chunki ayamni ham, dadamni ham ortlaridan qolmay, etaklaridan tutib, bobojon, katta bo'lsam nima berasiz, bobojon, menga nima berasiz pensiyangizdan deb har gal yonida turgan mani ikkita shirindan shakar farzandlarim bor. Hamda akajonlarimning farzandlari bordilar, nabirajonlar hammalari o'tib oladilar, marhamat. Dadajoniz aytdilar, mani Fatima qizim katta qiz bo'layaptimi? Husanbek Fatimaga qarayaptimi? Bobojon, bobojonsini aytganda qilyaptimi xizmatlarini? Qilyaptimi dedilar. Qilyapsizlarmi xizmatlarini? Dadajoniz sizlarga sovg'a berib yubordilar. Sovg'alarni olasizlar, marhamat. Chiroyli qarsa kelar sadosida birgalikda sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Toniyoz akamizni farzandlariga sovg'alari bor. Ana shu sovg'alarni qabul qilasizlar. Fatima begimga mana ayiqcha farzand olib qo'yamiz. Sizlar aliga mana eng zo'rda sovg'alar muborak bo'lsin. Farzandlar qani, Eldor aka bu farzandlar. Qani, pul ko'taringlar qani, Eldor aka farzandlar qani. Uyiga ketib qoldimi? Ularga ham sovg'a bor, biz sizlarga berib ketamiz. Ikkita yuzlardan o'pib, amakijonlar nomidan berib qo'yasizlar. Hamda Umid aka farzandlari qani. Umid aka farzandlari ham Rossiyadanmi? Lekin olib qo'yasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yerga xonadonga kelgan hamma ancha kichkintoylar. Kichkintoylarga mana sovg'a olib kelganmiz-a, sovg'ani ko'ryapsizlarmi? Hammasi sizlar uchun, hammasi sizlar uchun. Xonangizga aytdilar, bizlarning xonadonimizga kelgan hamma kichkintoy bolajonlar xonadonimizda fayzi, farishtasi. Ana shu farzandlar bor ekan, bizlarning xonadonimiz gullab yashnaydi. Bobojonimni, bobojonimni yaxshi ko'raman degan so'zlariga men hamma narsani aytdim. Chunki mana farishta ota-onamni xursand qilib yurgan ana shu kichkintoylar. Ammajonlarimni, xolajonlarimni, farzandlari, opajonlarimiz farzandlaridilar. Marhamat qilamiz, chiroyli qarsdinglar sadosida yigitlar yordam beradisa, birgalikda sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Marhamat. Marhamat. Qizlar sovg'asini berasizlar. Qizlar sovg'asini Az yigitlarga alohida sovg'a, yigitlarga. Bering, bering. Bering. Mana yigitlarga. Mana ge sovg'a. Xonniyoz akamiz o'zi bolajonlarni yaxshi ko'rar ekan, o'ziga ham bering. Yigitchaga ham, qizaga ham. Bering, bering. Mayli, moshinchani ham bering. Bering. Mana bu tomonda ham yigitchalarimiz bor, bering. Yangi yil kuni Qorbobo ham buncha sovg'a bermaydilar ekan. Rahmat. Endi yo'g'i Eldor akamiz farzandlariga. Kimgadir berilmagan bo'lsa berib qo'yasiz onajon, umrlar uzoq bo'lsin, tanijonlari sog' bo'lsin, hamisha xonadonlaringizni yaxshi kunlar tark etmasin. Va navbatdagi she'r, bu she'r otamni onamni shaniga o'qilsin, bizlarning nomimizdan, farzandlar nomidan dedilar. Marhamat qilamiz, o'qib eshittiramiz. Sovg'alarni sal chekkaroq olib qo'yamiz yigitlar. Ularga aytaman cheksiz rahmatim, ularga baxshida umrim xizmatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar otam davlatimdir, onam jannatim. Dunyoda eng pok qalb sohibi bu otam, eng g'amxo'ri, mehribon insonim bu onam. Ular bor birovdan ayting nima kamim bor, otam davlatimdir, onajonim jannatim. Shunaqa mehrli otam ko'zlari, shunaqa sehrli onam so'zlari, bir suyib ketaman suyganim sari, otam davlatimdir,
ona canım cennetim. Ota onalarımız vaktimizde sağ olmasınlar. Holni yozakamız bir narsani takror takror aytdilar. Bugün yaratgan menga pul beryapti, davlat beryapti, obro beryapti. Hammasi dala jonimda, ayjonimda qilgan mehnatlarining samarasi. Bugün mana kuchim, mana yutug'im demayman. Ota-onamning yutug'i. Ota-onam duo qilar ekan biz hech qachon hech kimdan kam bo'lmaymiz. Bugun xursandchilik kunlarida, oxir ramazonlarda xonadonimizdagi hamma mehmonlarga mani sog'inchli salomimni yetkazib qo'ying. Ular anchadan beri ko'rmaganman. Alloh nasib etsin, yo'llariga borib katta to'ylar qilganimizda yonimizda ishtirok etishlik nasib etsin. Bugun tadbirni tashkillashtirishdan maqsadim bittaki, otamni, onamni, har ikkilarining duolarini olishlik, ko'ngillariga yo'l topishlik, rizoligini olishlik. Bular kadr ortida sizni xonangiz akamiz ko'rib turibdilar. Aytmoqchi bo'lgan so'zlaringiz bo'lsa, bemalol aytib olasiz, marhamat. Avvalo onajonimiz tug'ilgan kunlari bilan tabriklab qo'yasiz, marhamat. Allah'ım öz panohida asrasin hammasini. Sog bo'lsin, salomat bo'lsin. Qarsi chol qo'yamiz qarsi. Assalomu alaykum. Bizning xonadonimizga kelgan opa singillarim, jigarlarim, hammalaringizga rahmat. Uzoq yurtdagi farzandlarimni Alloh usmonohini asrasin. Topganiga barokat bersin. Bolalarimizni ish, baxt, omad yo'llari, bitta xazina yo'llari ochilsin. Yilda yurtda oldida har doim yuzi yorug' bo'lsin. So'zi uktam bo'lsin. Farzandlarimga qo'shganini qo'sha qarib, uyli joyiga egalik qilsin, farzandlariga egalik qilsin. Shu meni yo'qlab ketgan barcha mehmonlarga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Bolalarimni har doim duodaman, turmuchlari sog' bo'lsin. Shunday bizlarni izozlayapti, xato izozlansin. Rahmat. Sizlarga katta rahmat. Qarsi chorib qo'yamiz, bu yil uzoq bo'lsin. Onajon, hozir 4 ta farzandimiz musofir yurtlarda. Umrlar uzoq bo'lsin. Umid akamiz sog'inchli salomlarini, Eldor akamiz sog'inchli salomlarini, Shohruxjon sog'inchli salomlarini. Bugun 4 ta farzandimizni sog'inchli salomlarini yetkazyapmiz. Jigar bo'shalaringiz musofir yurtlarda yuribdi. Otamni, onamni xursand qilaman deya bugun akajonlarimiz barcha-barchalari iltimos qilganlar va u iltimosga binoan biz tashrif buyurganmiz. Sizlarni xursand bo'lishlaringizni istayaptilar. Bugun xonadonlaringizda o'yin kulgu bo'lsin va akajonlarimizni navbatdagi sovg'alarini qabul qilib olasiz. Navbatdagi sovg'alari bu bayram tortlari, tug'ilgan kun tortlari. Biroz qarsaklar bilan birgalikda topshirib qo'yamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Marhamat. Hamma xursandmi? Ha. Xursandchiligingizga xursandchilik qo'shamiz. Abdullajon Tojiyevni davlat markaziga taklif etamiz. Abdullajon, eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringizni ijro etasiz baxtli oilamiz uchun. Marhamat, ketdik birgalikda. Xonadon xullaridan gullastaram olib qo'yamiz chekkaroqqa. Tortlan olib qo'yamiz. Baxtli davlat, boshimdagi toj, kuy alanga yangradi xuroj. Baxtli davlat, boshimdagi toj, kuy alanga Bolam divon, bolar sudoyi, orzulari, mantur samoyi, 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 bolam divon, bolar sudoy
başımdaki taç ki alan gele yengrardı xıraç başımdaki taç ki alan gele yengrardı xıraç hayır istedik yayıp kırk kulaç davralar beye oynasın davralar beye oynasın Dertte gidin azor, davam davam bepeşe Nole kunam nameşe, kandam kudam kameşe Çeki çeki bağlana bin, şıtır şıtır nameşe Ey yar diyor, dil dor diyor Diyamra budi, kuyor diyor Ey yar diyor, dil dor diyor Diyamra budi, kuyor diyor Yeah.
Xonadonimizni farishtalari, baxtimiz, oilamizni suyangan tog'imiz, otamiz, onamiz, ko'ngloqli insonlar, halol insonlar, shunday insonlarning farzandi bo'lib dunyoga kelganimiz uchun ming bor yaratganga shukrlar aytamiz. Ota-onamizni yaxshi ko'ramiz. Alloh nasib etsin, yonlarga borib katta-katta to'ylar qilganimizda, to'ylarimizda bosh bo'lsinlar. Hoji ota, hoji ona bugun kunlarda ehson dasturxonlarini yozaylik. Hamisha xonadonlarimizda bayram, to'y, tomosha bo'lsin. Xonadonimizda tinchlik bo'lsin, dunyomiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Musofir yurtda yurgan vatandoshlarimizni Allohim yaratgan Robbim o'z panohida asrasin. Shular qatorida sizni farzandlaringiz ham. Nimaki orzu havaslar bilan ketgan bo'lsalar, murod maqsadlariga yetsinlar. Kirib uylar qilsinlar, to'ylar qilsinlar, qimmatbaho mashinalar bilan ota-onasini xursand qilishda davom etaversin. Azizlar, Umid aka bilan Eldor aka qo'lingizga bir narsani aytdilar yana. Dadam bilan ayamga borishimizda qanaqa sovg'a boraylikda, qanaqa sovg'a olsinlar. Amakjon ayting. O'zlari sog'-salomat kelsa menga shuni sovg'a. Yo, sizlarga nasib bo'lsa, yaratgan sog'-salomat qilib bag'ringizga qaytasin. Siz uchun nima so'raysiz? O'zingiz uchun. Allohdan sog'lik, tinchlik so'rayman. Sog'-salomat kelsa. O'zbekda ota-onalar shunday deb o'zini o'ylamaydi. O'zi so'rib boraveradi, lekin faqat farzandini o'ylaydi. Akajonlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Azizlar, xonadonlaringizdan hamisha yaxshi kunlar tark etmasin. Narxi qancha mehrni ayting. Hammasini sotib olamiz. Oqibati bor ostonaga kerak bo'lsa yotib olamiz. Xonadonlarda bo'lgan xursandchilik ayyomlarini ijtimoiy tarmoqlardan kunlardagi kuzatishlaringiz mumkin. Internetda yaqinlar tabrik yozsanglar, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarida chiqadi olmoq bo'lasizlar va to'liq variantdagi video roligini ko'rishlaringiz mumkin. Bezovta qilgan bo'lsa, ming bor uzr, bayramlarni yaxshi o'tkazinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.